Yol transport hodisasi sodir etilganidan so'ng aybdorni topib jazolashdan ko'ra uni oldini olgan afzal. Ko'chaga chiqdingizmi, xoh avtomashinada, xoh piyoda bo'ling, harakat qatnashchisiga aylanasiz. Shunday ekan, yo'lda harakatlanayotganda doim hushyor bo'lish sodir bo'lishi mumkin bo'lgan har qanday xavfning oldini olishda muhim hisoblanadi. Xonobod shahar ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi guruhi xodimlari tomonidan hududda o'tkazilayotgan targ'ibot tadbirlari ham aynan yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratildi. Yangi o'quv yilining birinchi haftasi ham yakunlanyapti. Ko'cha ko'yda o'quvchilarga hujum. Shu boisdan yo'llarda bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida viloyatimizdagi maktab va bog'chalarning piyodalar o'tish joylarida yoshlardan iborat yo'l posbonlari nazorati yo'lga qo'yildi. Maqsad ertamiz egalarining o'quv dargohlariga emin-erkin bexavotir borib kelishligini ta'minlash. Xonobodda ham bu tajriba amalda. Undan tashqari shahar yo'l harakati xavfsizligi guruhi xodimlari ta'lim muassasalarida ham bo'lib yo'l qoidalari xususida o'quvchilar bilan profilaktik suhbatlar olib bormoqda. İkinci umumta'lim maktabda bo'lgan inspektorlar o'quvchilar bilan muloqot olib borar ekan yo'l qoidasi, piyodalarning belgilangan joylarda harakatlanishi va svetoforga amal qilish tartibi kabi qator mavzularda ko'rgazmali suhbatlar o'tkazdi. Bugungi kunda o'quvchilarda yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga amal qilish, ularni tartibini saqlash barchamizning vazifamizdir. Yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan maktabimizda yo'l harakati xavfsizligi xonasi tashkil etildi. Bunda hamma sharoitlar, qulayliklar yaratib berildi va haftaning har haftaning juma kunlari biz bu xonada o'quvchilarga yo'l harakati bo'yicha dars mashg'ulotlarini olib boryapmiz. Bu albatta bolalarning bilimini oshirishga va shaharda xavfsizlikni ta'minlashga juda katta hissa qo'shyapti. Shahardagi 5-chi umumta'lim maktabda ota-onalar ishtirokidagi uchrashuvda o'quvchilar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni hamda yo'l transport hodisalarini oldini olish, ijtimoiy tarmoqlardagi norasmiy diniy tashkilotlar g'oyalaridan asrash kabi mavzularda suhbatlar o'tkazildi. Bunda asosan ota-ona nazoratini kuchaytirish muhim masala ekanligi mutaxassis va inspektorlar tomonidan hayotiy misollar bilan tushuntirildi. Shuningdek, targ'ibot tadbirlari shahardagi odam gavjum ko'chalarda piyodalar va haydovchilar o'rtasida ham o'tkazildi. Yo'llardagi harakat va qoida buzarliklar aniqlanib, tegishli tartibda choralar qo'llanildi. Barcha o'quv muassasalarida ertalabki dars boshlanishidan oldin o'quvchilarning kirishi nazorat qilib, ularning maktab tugashi bilan nazorat yana kuchaytirilgan holatda ishlar amalga oshirilyapti. Qolaversa, yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida tezlikni pasaytiruvchi sun'iy notekisliklar qilinmoqda hamda piyoda velosipedchi bilan bog'liq yo'l transportlar hodisasini oldini olish borasida piyodalarga, velosipedchilarga targ'ibot ishlari amalga oshirilyapti. Qolaversa, yuk avtomashinalari bo'yicha tent yopmagan, me'yordan ortiq yuklagan yuk avtomobil haydovchilariga tegishli choralar ko'rib tegishli tartibda profilaktik suhbatlar olib borilyapti. Harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadiga qaratilgan bu kabi targ'ibot tadbirlari davom etmoqda.